Assalomu alaykum, hurmatli guruhimiz a'zolari, YouTube a'zolari, Telegram a'zolari, akalar, ukalar, joninglar sog' bo'lsin avvalo. Yangi kelgan texnikalarimiz bilan tushuntirib o'tamiz. Kvadrsikllarimizni udari keldi, dahshati. Xo'p, samosvalli variant, 4 g'ildiraga tortadi buni. Mana keyin silindrlari ikkitalik bo'ladi. Ikkitalik silindr bilan joy aniq o'rnatilgan. Moslari ham dahshat baquvvatlaridan. Xo'p, balonlari ham baquvvat. Xo'p, 25 ga 10, 12 mana shunaqa baquvvatidan. Hop, oldida ligotkasi bor. Hop, 4 g'ildiraga tortadi. Buni qizil va ko'k ranglari bor. Oldingi variantlari ham bor. 5 samosvalliklarini variantlari ham bor. Bu bahaybat bo'lib kelgan. Undan 20 sm oldingi variantidan 20 sm katta. Hali yig'ilmagan, hali shuncha bor. Ichkarida ham bor, ichkariga ham aniq qo'yganmiz. Hali yig'ilishi kerak. Bu yangi variant. Hali O'zbekiston bo'yicha yaxshi udari bu. O'zbekistonda yo'q. 4 g'ildiraga tortadi buni. Xo'p, keyin kichik elektromuraviylarimiz ham kelgan, 3 kilolik. Ham sidina bo'ladi bu. Bunaqasiga endi sidina bo'ladi. Yondan o'tirib bemalol otaxonlar, bemalol nevaralarini maktablarga tashib kelsa bo'ladi bu. Manzilimiz bundan ham ancha-muncha, ichkari to'lib bo'lgan, tashqarilarimiz ham to'lgan. Assortiment ko'p. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumani. M39 yo'lini Mevazor mahallasida joylashgan. M39 yo'li yuzida, Sharsabzdan kelishda, Mevazorda chap qo'lda, Yakkabog' Perkurskadan kelishda 3,5-4 kilometr yurganingizda o'ng qo'lingizga keladi. Yusuf Mota. Endi bannerlarimiz o'tgan kungi shamolda yirtib yuboribdi. Unisini noto'g'ri tushunmaysizlar. O'tgan kun emas, kechadan kun shamolga yirtib yuboribdi. Xo'p, har xil pluklarimiz bor, aravalarimiz bor. Mana motobloklarga har xil motobloklarimiz bor. Xo'p, traktor udari deydi, erkagi deydi. Agrigilovi 180 chizillari bilan zavodskoy, ana chizillari bilan narxlari bo'yicha bemalol telefon qilaverasizlar akalar, ukalar. Bu Agrigilov 180 Zubirdan ancha ustunligi, ancha muncha. Oldingi videolarimizda ham tushuntirganmiz. Yana bir marta tushuntiraman. Mana buni ranglari, xo'p, ko'k rangi bor, qora rangi bor, hali ichkarida terilmagan ancha muncha hali. Xo'p, mokrisi bor. Udar traktorlar deyiladi bular. Xo'p, bemalol mavjud qolasiz. Amerikanka pluklari ham bor bularni. Oldingi videolar ko'rsatganmiz. Endi sotilib ketyapti, noto'g'ri tushunmaysizlar. Xo'p. Mana har xil texnikalarimiz bor. Murojaat uchun 90lik 370 02 80 o'zimga chiqaverasizlar. Ukamniki 90lik 005 41 45. Texnikalar udarlari bor. 4 g'ildirak tortadigan traktorlarimizdan ham bor mana. Assortiment ko'p. Bemalol ko'rasan. Pul, naqd pul, mahalla krediti, pul o'tkazish hammasi bor. Faqat lizing yo'q. Texnikalarimiz assortiment juda ko'p. Mana traktor udari bu ham udari. 4 g'ildirak tortadi bu traktorimizni. Frizasi 2 korpus puliga qo'shib beriladi. Xo'p, qanaqa savollar bo'ladigan bo'lsa, akalar, ukalar bemalol murojaat qilaverasizlar. Nomerlarimizni ekranga qo'yib qo'yamiz. Assortiment ko'p. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Mana Prama zavoddan keladi. Xitoydan keladi. Xitoy hammasi. Zavod Xitoy zavoddan keladi. Buni pluklari Amerikanka aylanma pluk bo'ladi. Hali yig'ilmagan, yana ko'rsatib o'taman. Bu ikki korpusli pluklarimiz bu
Bu to'rg'ildirak tortadi traktorimizniki. Bog'lanishida juda ham zo'r, udar. Narxlari bo'yicha bemalol murojaat qilaverasizlar. Keyin zatkani, mana bu holati ham zatkan old tomon bir qatorli zatkalaringiz bo'lsa, buni ikki qatorli qilishgan bunaqalarimiz ham bor. Zapchastlar deysizlarmi? Mana ichkarida teriladi, bo'llar teradi. Shahar olib chiqilaveradi. Hamma assortimentlar bor. Murojaat uchun ekranga qo'yib qo'yamiz nomerlarimizni. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Assortiment ko'p. Zapchast deysizlarmi? Kichik temir mollar, oldidan laboylar ham sotiladi alohida. Bemalol murojaat qilaverasizlar, akalar, ukalar. Umringiz uzoq bo'lsin, joningiz sog' bo'lsin. Alohida shiroki balonlarimiz ham, kvadrotsikl balonlari ham, kvadrotsikl zapchastlari ham, motoblok, hamma narsaning zapchastlari bor. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Akalar, ukalar, joningiz sog' bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin. Qanday murojaatlaringiz bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar.